O'zbekiston bu Markaziy Osiyo, O'rta Osiyoda qoq o'rtasida turibdi. Buni hech qanday maqtanish emas, hech qanday buni edalik haqiqatdan uzoq narsa emaski, agar O'zbekistonda tinchlik bo'lmasa, agar butun O'rta Osiyoda, nafaqat O'rta Osiyo, Markaziy Osiyoda tinchlik bo'lmaydi. Buni men aniq mana shu gaplar bilan, so'zlar bilan tasdiqlab berishim kerak. Ko'p misollarni olib kelishimiz mumkin. Agarki mana shu O'zbekistonda tinchlik, osoyishtalik, barqarorlik, inoqlik bor ekan, butun Markaziy Osiyo, butun O'rta Osiyo tinch bo'ladi. Agarki mana shu bizlarni tinchligimizni buzsa, agar bunga yo'l qo'ysa, agar ertaga butun O'rta Osiyo portlab ketadi. Buni hamma shu tushunadigan odam tushunsin, eshitsin, xulosasini chiqarsin.